Texnika mo'jizasini ko'rganman-u, lekin bunaqasini yo'q deydi-yu. Ana syurpriz, mana syurpriz deganlardek, ana скидка-yu, mana скидка. Bo'lsa, mani Toshkentdaligimdan foydalanib olinglar. Yaqinda Dubayga ketib qolsam, bunaqa скидка larni tushinglarda ham topolmaysizlar-da. Mana sizlar uchun yana ikkita meva, ikkita shokolad, sakkizta chaqisi bilan birgalikda 12 talik komplekt bogemalar 99 dollardan. U ham emas, bu ham emas, 99 dollarga 12 talik komplekt bogema o'zi скидка da. Yana man sizlarga shunaqa 25 dollardan sotilgan, скидка ga 10 dollardan tushgan печеница larimizni ham shundoq bonus qilib berib yuboraman. Bunaqa скидка larni yana qayerdan topa olasizlar? Ey, tez oyog'inglarni qo'linglarga olib do'konimizga yuguringlar. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin. Hali hech qayerda bunaqa narxi ham, modeldagi bogemalarni ham hech qayerda ko'rmagansizlar. Man sizlarga o'zim уверен bo'lib aytyapman. Kelinglar do'konimizga, ko'ringlar, xarid qilib ketinglar. Ramazon скидка mizdan, bonuslarimizdan maza qilib foydalaninglar.